Sherimizning nomi? Sherimizning nomi Piyoz. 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 Yerga Yerga tutib bosammi? Berkinib olib. Bitta yosammi? Izlab. Izlab topdi oshpazlar. Meni chopdi. Meni chopdi oshpazlar. Yig'lamayman. Yig'lamayman polvonman. Lekin. Lekin juda hayronman. Oshpazlarning. Oshpazlarning o'zlari. Nega? Yerda yotsa to'zar. Barakalla, 5 baho. Endi men uchaman tashim yo'q deyman endi. Qaysi she'ringni aytasan endi? Nasibaning olmasi. Nasibaning olmasi. Tushib ketdi. Tushib ketdi ayiqqa. Ha. Botirjon to'xtadi. Botirjon ko'rib qoldi. Ha. Olmani tishlab berdi jamini. Tishlab berdi. Yarmini tishlab berdi. Ha. Bo'ldimi? U she'ring to'rt qator xolosmidi? Ha, bo'pti. Yana bor edi. Yana qaysi she'ring bor? Babamız Narigichi haligi yoz haqida yodlading-ku. Laylak. Laylak. Ha. Laylak. Ayt og'ini ham. Ama o'qimayapti. Qattiq yop. Bo'ldi ana.